Buxoroda erkak xotinini qaynotasining uyida do'pposladi. Ijtimoiy tarmoqlarda Buxoro viloyatining Qorovul bozor tumanida istiqomat qiluvchi erkak turmush o'rtog'ini doimiy ravishda qiynoqqa solib, voyaga yetmagan farzandlari yonida uni do'pposlab kelayotgani haqida xabarlar tarqaldi. Buxoro viloyati Ichki ishlar boshqarmasi mazkur holat boshqarma mas'ul xodimlari tomonidan o'rganilganini ma'lum qildi. Aniqlanishicha, Qorovul bozor tumani Imom Buxoriy mahallasida istiqomat qiluvchi Mama ismli ayol turmush o'rtog'i Buxoro shahar Gulshan mahallasida yashovchi AS bilan ajrashish uchun fuqarolik ishlari bo'yicha sudga da'vo arizasi kiritgan. Bundan xabar topgan AS 22 avgust kuni taxminan soat 10:30 larda otasining uyida yashab kelayotgan ayolning yoniga borib, u yerda o'zaro janjallashib qolib, janjal vaqtida turmush o'rtog'i Mamani uyatli so'zlar bilan haqorat qilib, qo'llar bilan uning boshi, yuzi va tanasining boshqa sohalariga qasddan urgan. Sudga oid sud tibbiy ekspertiza xulosasiga ko'ra, buning oqibatida ayol sog'lig'ining qisqa vaqt yomonlashuviga sabab bo'lgan yengil shikast yetgan. Holat yuzasidan Qorovul bozor tumani Ichki ishlar boshqarmasi huzuridagi tergov guruhi tomonidan AS'ga nisbatan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 140-moddasi 1-qismi va 109-moddasi 2-qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, hozirgi kunda dastlabki tergov harakatlari davom ettirilmoqda. Shuningdek, jabrlanuvchi deb e'tirof etilgan ayol MMG himoya orderi rasmiylashtirib berilib, hamkor tashkilotlar bilan birga uning muammolari o'rganilgan holda doimiy ravishda uning holidan xabar olib kelinmoqda. Dastlabki tergov yakunlari yuzasidan qo'shimcha ravishda ma'lumot beriladi.